Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Hammangizga sog'lik, omonlikda ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Рабица сетка larimiz keldi. Har xil размер da ko'zlari 4,5 4,5, 3 3, 3,5 3,5. Hop, bular narx navolarni aytib o'tadigan bo'lsak, bular narxlari xudo xohlasa 255 ming so'mdan, 265 ming so'mdan, hop, buniki 310 ming so'm. Hop, mana semi qalinligi ikkilik bo'ladi, yachinkasi 3,5 3,5 santimetr. Buniki simi 1,5lik bo'ladi, ko'zi 3 3. Buniki 4,5 4,5. Hop, do'stlar, shuncha bir mehnat etib, shu sizlar uchun chiqarib turibmiz. Bu жалко bo'lgan bir layk bosib, bir kanalimiz rivoji uchun bir etib qo'yinglar. Kanalimiz rivoji bo'lsa, agar O'zbekistonda ham rivoji bo'lgani menimcha, xudo xohlasa. Shuning uchun sizlardan bir layk, obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.